xulla sizga o'xshagan bir tambal yigit bor ekan har doim qo'lini duoga ochar ekanda yo robbiy der ekan o'zing meni tambal qilib yaratding dankasa qilib yaratding endi o'zing rizqimni bermasang ochdan o'laman yo rabbiy o'zing rizqimni berkin deb har kuni duo qilar ekan ertalab turib bomdodni o'qib duo qilar ekan hn o'qib duo qilar ekan xullas doimiy duosi shu ekan yo robbiy o'zing meni tanbal qilib yaratding o'zing rizqimni bermasang ochdan o'laman deb yuraverar ekan buni bunday duo qilishini hamma mahalladoshlari bilar ekanda endi bir kuni tongda turib qorin och qo'lini duoga ochib yana shu duosini qilibdida allohim o'zing tanbal qilib yaratding rizqimni bergin deb chin dildan shu zor qaqshab duo qilib tursa eshigidan bir sigir kirib kelib qolibdiyu ey olloh o'zingga beada shukurlar bo'lsin shukurlar bo'lsin deb shaba pichog'idaolib boyagi sigirni so'yib pishirib yebdida endi bir payt qo'shnisi chopib kelib qolibdi meni sigirim shu uyga kirib ketdi desa endi men seni sigiringmi seni sigiring emasmi undan xabarim yo'q qo'limni duoga ochdim ollohdan so'radim rizqimni eshigimdan sigir kirib keldi olloh duoyimni qabul qildi dedim sigirni so'ydim yedim desa boyagi sen qanaqa odamsan sen birovni sigirini so'ramasan so'yiomi voy dod deb o'sha paytda o'sha ular yashaydigan hududdagi ko'p narsani bilgan uzoq davrlardan beri yashab kelayotgan yoshi ham bir joyga borib qolgan bir nuroniy otaxonni yoniga borishibdida endi muammolarni hal qiladigan odam shu ekan ko'p narsani bilgani uchun shunga arz qilishar ekan haqiqatdan u odam ham u mahallada bilmaydigan narsasi yo'q ekan har narsani bilar ekan boyagi nima deydi ko'zi kundamas kunida sinadi degan ana shu kunida sinadigan hamma ko'zalari sindirib bo'lgan odam ekanda ya'ni hech bexabar bo'lgani biror narsa yo'q ekan boyagi tambal yigitni sigirni egasi sudrab o'sha cholni oldiga nuroniy odamni oldiga olib boribdi otaxon debdi bu meni sigirimni yedi debi keyin otaxon aytbdi sigirni yegan bo'lsang qaytarib ber debdi keyin u aytbdi men buni sigirini yemadim butun xalq biladi meni qanday duo qilishimni men ertalab turdim yo robbiy o'zing tanbal qilib yarating rizqimni bergin oshdan o'laman deb duo qildim bir sigir kirib keldi so'yib yedim desa mana men shunday duo qilishimni butun xalq biladi odamlardan so'rang ishonmasangiz desa endi aytdimu u cholni bilmagan narsasi yo'q ekan u yerdagi odamlar ham uni tasdiqlabdi ko'pchiligi otaxon boyagi sigirni egasiga aytibdiki endi bolam debdi bu sigiringni bunga halol qilgin debdi e bu siz qanaqa adolatni tiklaydigan odamsiz qanday qilib men sigirimni bunga halol qilaman deb juda jahl qilsa keyin aytibdi yo'q debdi endi debdi sen hamma mollaringni bunga halol qilasan debdi e siz qanaqa odamsiz bunaqa qonun qayerda bo'lgan zulm ko'rgan men bo'lsam siz ham menga zulm qilyapsizmi nega bunga berishim kerak deb yana otaxon ko'ziga chuqur qarab turibdida hozir yana isyon qiladigan bo'lsang xotin bola chaqangni ham halol qilishingga to'g'ri keladi debdi boyagi odam o'zini yerga otib ko'kraklariga urib yerni tepib harhasha qilib qolibdida endi keyin boyagi donishmand oqsoqol aytibdiki bo'ldi mana uch marta senga imkon berdik lekin nima qilding sen uchalasiga ham rozi bo'lmading endi haqiqatlarni ochadigan payt keldi deb butun xalqni qishloqdan chekkaroqdagi bir daraxtni yoniga boshlab bordi va aytibdiki bu daraxtni tagida bir odam ko'milgan u odamni o'zini xizmatkori o'ldirib keyin ko'mgan va o'zini xo'jayinini o'sha o'ldirilgan o'zi o'ldirgan xo'jayinini butun mol mulkiga ega chiqqan o'ldirgan odam o'sha xo'jayinni xizmatkori ya'ni xo'jayinini o'ldirgan odam sigirni egasi bo'ladi u sigirni yegan odam o'ldirilgan xo'jayinni o'g'li bo'ladi ya'ni boyagi tanbal ollohdan duo qilib rizqini so'raganda o'zini otasiga tegishli bo'lgan sigir kirib kelgan ekanda u sigirga otasini xizmatkori ya'ni qo'shnisi o'ldirib butun otasini mol mulkiga hamma narsasiga ega chiqqan ekanda sizga tegishli bo'lgan narsalar u sizni narsalaringiz uni butun dunyo jam bo'lsa ham sizdan hech bir shaklda ololmaydi agar olloh sizga uni nasib qilgan bo'lsa sizga tegishli bo'lmagan narsalarga qancha chiranmang ular hech qachon sizniki bo'lmaydi ma'lum bir vaqt siznikidek ko'rinishi mumkin boshqa lekin adolat har narsani o'z o'rniga qo'yadi bu birinchi chiqariladigan xulosa ikkinchi chiqariladigan xulosa insonlar xato qilarkan u xatolarini tuzatishlari uchun har doim sharmanda bo'lishdan oldin ularga imkon berilishi haqida u odam bir katta gunoh qildi odam o'ldirdi uni moliga ega chiqdi bir kun kelib uni molini bittasini xo'jayinini o'g'li yeganda hech kim bilmasa ham u biladiku o'zini molini o'zi yeganini asl o'g'ri o'zi ekanligini bilib turmoqmidi bu oqsoqol ah, u sigirni halol qil deganda halol qilsa nima bo'lardi zotan o'ziniki emasediku u nima qildi nima qildi to'polon qildi yo'q dedi ikkinchi marta imkon berdi hammasini halol qilgin dedi yana yo'q dedi uchinchi marta endi bola chaqalaringni ham dedi ayolingni ham bunga halol qilasan dedi u nima qildi yana yo'q dedi qarang uch marta imkon berildi hammasiga yo'q dedi keyin nima bo'ldi har doim biz hayotda yasharkanmiz xatolarimizni sharmanda bo'lishdan oldin tuzatish imkonlari beriladi bizga ana yani shu imkonlarni sezib o'sha imkonlardan to'g'ri foydalanishimiz kerak bo'ladida men bilmayman bu voqea hayotda sodir bo'lganmi bo'lmaganmi yoki bir bir to'qima voqeami har nima bo'lgan taqdirda ham biz olishimiz kerak bo'lgan bu voqeadan tushunishimiz kerak bo'lgan ibrat olishimiz kerak bo'lgan nuqtalari qaysi eslab o'tamiz birinchisi hech qachon sizga tegishli bo'lgan narsalarni hech kim tortib ololmaydi sizga tegishli bo'lmagan narsalarni siz hech bir shaklda ushlab tura olmaysiz bu birinchisi ikkinchisi biz har doim qilgan xatolarimizni sharmanda bo'lishdan oldin tuzatish imkonlariga egamiz bizga har doim bunday imkoniyatlar beriladi agar biz bu imkoniyatlardan foydalanmasak sharmanda bo'lishimiz aniq Alloh hammamizni bunday sharmandalikdan saqlasin